Cobalt o'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Cobalt o'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiyadagi. Xo'p, mana Lada Vesta X-Ride avtomashinasi 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Captiva o'ragan obunachilarimizga mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan Captiva. Mana yana Cobalt o'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Mana yana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. 1.5 motorda o'zining motorlari, ha, bunga metan ustunlikka qilingan. Xo'p, Chevrolet brendida. Balonlarimiz, ha, 15likmi, 14likmi, 14lik diska balonlar, yumshoq balonlar, yangi holatda turibdi. Salon eshik afishkalari. Holigimiz bor, chol yo'q holi. 33 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda qo'shimcha o'zgartirish yo'q, orqasini ochib qo'ysak bu yerda. Hop. Nima yo'q ekan. Orqa ochib qo'ygan ekan o'zi adashmiz. Mana orqa eshik ochilgan, orqada ham poliklar ochiq chiqar qilinmagan ekan. Mana o'ng tomondan ko'rinishi. Zapas balonlar hol tushmagan. Choklar toza turibdi. Aka, narxi qancha bo'lyapti buni? 102. 102 million narx qo'shgan variantiga. Variantiga yo'q, faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha berim? 96,5 savdosi bo'lgan, berishmagan. Undan tepasi bilan bo'lsa kelishsa bo'ladi. Undan past bilan kelish bo'lmaydi. Nomerlaringiz? 91 kodi bilan 906 necha? 79 68 raqamlar. Denoldi kimak? Denoldi tumani avtomashinasi. Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Alloh bilsin, qillar nikeldan qilingan Ravon brendida ekan. 1.5 motorda o'zining motorlari, hali benzinda ekan. Bu tarafdan ko'rinishi. Yumshoq balonlar taqilgan. 14lik diska balonlar. Ikkinchi pozitsiyada salon eshik afishkalari, poligimiz bor, chiqol qilinmagan, bari o'zini barlari 28 000 probek. Hop, salonda yana qo'shimcha o'zgartirishdan boshqa qo'shimcha o'zgartirish yo'q ekan. Afishka hozir orqasini ochib qo'ysak bir. Qo'yilganmi? Yo'q. Orqasini biroz ochib olasizmi aka? Nechalar? Sumkasi? Yo'q, hali. Orqada Mercedes stop faralar. Orqasi ochildi mana, benzinda yuribdi avtomobil. Zapaskalar joyida turibdi. Qo'llar qo'yilgan. Mana yon tomonidan to'liq ko'rinishi. Aka, narxi qancha bo'lyapti buni? 100 deyapti, biz kelsam. 100 million narx qo'yishyapti. Lekin 100 million narx qo'yishyapti, kelishtirib berishadi. Variantiga? Faqat narx bo'lsa kelishi bilan. Qayerdagi? Denoldi o'zining avtomashinasi. Savdosi bo'ldimi aka, qanchalar bu qoldi? 95 bo'ldi. 95 bo'ldi berilmagan. 95 tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Aha, nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99 kodi bilan. 677. 11.06. Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiyadagi Cobalt. Oldingi oblisovkalarga nikeldan qo'yib chiqilgan. Hop, motorlarimiz o'zining motorlari 1.5 motorda. Hop, gaz balonlar ustunlikka qilinmagan. ABS tormozlar hammasi bor avtomashinada. Balonlarimiz yumshoq balonlar qo'yilgan, 15lik diska balonlar ekan. 4-chi pozitsiyani qisqa diskalari qo'yilgan. Salon eshik afishkalari, probel qancha bo'lgan ekan? 20 000. 20 000 km masofani bosib o'tdi. Orqa tonirovkami? Ruxsati bormi aka? Ha? Denovichiga ruxsati bor deyishyapti.
Olishim kasi. Orqasini bir ochib olasizmi aka? Ochaman. Mana orqa tarafdan ko'rinishi. Xo'p, yangi holatda. Mana zapaskalar umuman tushmagan, chiziqlari o'chmagan holat. Yangi. O'shalar. Qo'ying o'zini. Qo'yib qo'yamiz uni. Narxi qancha bo'lyapti aka? 115 million narx hoja. Variantiga ham bormi? Faqat naqd bo'lsa, kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib o'ring aka. 97 kodi bilan. Necha? 533 13 33. Xo'p, mana Lada Vesta X-Ride Grey. Avtomashinasi 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Qora rangdagi. Salon eshigini ochishlarini ko'ramiz. Hammasini mana X-Ride Cross. Hop, avtomashinamiz zavodski shumka bilan keladi. Audio sistema o'zlarininki. Hammasi mana bu tepa tom qismlari yo, barchasi. Xo'p, probeg qancha bo'lgan edi? Probegda orqa tomonlarni ko'rishlar hammasi mana bu orqada ham poliklarimiz bor avtomashinada. Orqa tomon tonirovka qilingan. O balonlarımız ko'rib tursa, sakay diski yumshoq balonlardan. Hop, probeg qancha? 12000 km masofani bosib o'tgan. Narxi qancha? 180 million narx qo'yishgan avtomashinaga. Nomerlar 90 kodi bilan 410 22 24 raqamlari. Telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin batafsil. Captiva so'ragan obunachilarimizga mana 2008-yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasi mana. 1 gram hech qanaqa kamchiligi ham yo'q, kraskasi ham yo'q. Hamma joyi top toza. Top toza. 110 million deyapti. 110 million. Narxi 110 million narx qo'yishyapti. Probeg qancha bo'lgan? Ha? Probeg qancha bo'lgan? 182 000. Salonni hozir bu ko'rsatib o'tamiz. Salonlar. Mana eshik avtomatlari yo'q. Hamma narsalar manaki, avtomat korobka variantlari mana. Tepa qismlari, ichki salonlari hammasi. Tepaga lyuklargacha bor avtomashinada. Mana bu yerda. Arqasiz ana u bor, gaz. Aha. Mana metanlari. Metanlari. 4-chi pakalini. 4-chi pakalini metan. Metan. Xo'p, bu narxini qancha dedingiz bu? 110 million deyapsiz. Ha, tushamiz bularni. Ha, kelishtirib beriladi. Variantiga ham beriladi. Yo'q, variant. Faqat naqd bo'lsa kelishda bo'ladi. Qayerdiki? Denovda o'zining avtomashinasi. Hozir savdosi qanchagacha bo'lgan bo'lganmi yo endi birinchi chiqishmi? O'tgan hafta 96-97 ga berilmagan. 95. 95 ga berilmagan avtomashina tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Nomerlaringiz? Shunday. Telefon nomer. 357 86. Nechilik? 99. 99 kodi bilan. 357 86 60 raqamlari. Shunday. 91 lik. 91 kodi bilan 574 1083 raqamlari. Mana yana Spark yoragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Spark metanlar ustanovka qilingan avtomashinaga. Bu tarafdan ko'rinishlar. Balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan 13likmi bu? 14lik balon. 14mi? Ha, 14lik ekan. 14lik iska balon, yumshoq balon. Mana eshik shubkalari poligimiz bor, chiqar qilinmagan holatda mashinaga salonimizni o'zgartirishimiz yo'q. Torlarga charmdan chiqilgan. Probeg 229 000 km masofani bosib o'tgan. Orqasini ochib qo'ysak. Sumkasi yo'qmi? Aha, bo'ldi. Orqa eshik shubkalari. Orqada taxtani ko'rib turamiz. Poligimiz bor, chiqar qilinmagan. Bu joyida. Orqasini ochib ko'ramiz. Hop, mana metallarimiz bor, zapaslarimiz bormi? Zapaslar ham bor. Hop, bunisini ham ko'rib o'tamiz. Bunisini yil necha ekan aka? Mana yana Spark so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan metallarimizgacha bor avtomashinada. Motorlarda kamchiligi yo'q. 55 ming yurgan holi. Yangi avtomashina. 14 lik diska balonlar qo'yilgan, yumshoq balonlar. Salonimizni.
sihirlilar attaka. Neşe yaşı çıkalarımın. Poligimiz var, çıkalarımız yok oldu. Yangi holatda turibdi. 55 bin deyişti, hazır görüp, ko'rsatib o'tamiz siz onu hammani. 56 bin ekan, ana bu yeri kelgancha yana. Hoziroq yurgan. Mana shunkasi yo'q. Qulf ekan. Qulfdan qo'ysak. Orqa yigar shkaflar bilan. Orqada ham poliglarimiz bor, shkollar qo'yilmaydi. Oshtirasiz. Orqasini ochib ko'ramiz. Metallarimiz bor, zapas bo'lmagancha joyiga turibdi. Kraskalari toza. Narxi qancha deysiz aka buni? 58 deyapti. 58 million narx qo'yishyapti bunga. Buni ham varianti? Yo'q, sog' qolgan. Variant yo'q. Naqd bo'lsa kelishda bo'ladi. Nomeringiz? 58 518. Qaytarib aytaring. 591 lik. 518 40 00. Mana Spark so'ragan obunachilarimizga 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Spark 3-chi pozitsiyada. Motorlarimiz o'zining motorlari, 1-3 motorlar, qabil sistemasi bor. Hali benzindami? Hali benzinda, gaz qo'yilmagan avtomashinaga. Mana yon tarafidan ko'rinishi avtomashinani. Balonlarimiz. Jo balonlar taqilgan, 14 likmi, 14 lik. Ikkita balonlar. Salon eshik yaxshi Poli chiqar bor, linda nom qilingan avtomashinaga. Xo'p, o'zgartirish, qo'shni o'zgartirish yo'q. Probeg qancha bo'lgan? 178 000. Kilometr masofani bosib o'tgan. Shunkasi bormi? Yo'q. Yo'q ekan. Orqa eshik chiqqanlar, orqa ham poli chiqqan. Qopasi bor. Orqa tomondan to'g'ri ko'rinishi. Orqasini ochib ko'rsak. Zapaskalar hammasi bor, hammasi bor, choklarigacha toza. Kraskasi toza? Kraskasi toza. Narx qancha bo'lyapti? 57. 57? 57 million narx qo'shyapti. Variantiga bormi? Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdiki? Jarqo'rg'on tumanining avtomashina. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bo'lib qoldi? Bermaymiz. Sherobod. Ha, bu Sherobodmi? Sherobod tumanining avtomashinasi ekan. Bermaganingiz qancha bo'lib qoldi savdosi? Savdosi aka 50 bo'ldi, 50 ga bermadi. Aha, 50 ga berilmadi. Tepasi bo'lsa kelishsa bo'ladi. Ha, 53 elektrik beraman. 53 elektrik bo'lsa kelishsa bo'ladi avtomashinani. Nomerlaringizni aytavering. 91 lik. 91 kodi bilan. 518. 518. 518. 400. 400.